Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlarga qo'rquvni yengish uchun bir necha tavsiyalarni berib o'taman. Biror narsadan vahimaga tushmagan odam bo'lmasa kerak dunyoda. Kimdir buni his-hayajon bilan ifodalasa, kimlardir buning sababini ruhiy holatdagi o'zgarishlarda deb biladi. Vaholanki, irodani chiniqtirish haqida ko'p gapiriladi. Shunday bo'lsa-da, hayotiy muammolarga sabab bo'layotgan va o'zligimizni anglashga to'sqinlik qilayotgan qo'rquv hissi ta'qib etishni inkor qila olmaymiz. Hozir sizlarga qo'rquvni yengishning bir necha usullarini aytib o'taman. Birinchisi, qo'rquvga tik boqish. Bu biroz xavfli, ammo samarali usuldir. Masalan, sizda qorong'ulikdan qo'rqish bor. Bu qo'rquvni yengish uchun siz ko'proq qorong'ulikda bo'lishingiz kerak. Ikkinchi usul, qog'ozga tushiring. Deylik, siz chaqmoq chaqishdan qo'rqasiz. Tasavvuringizdan kelib chiqib, mana shu manzarani qog'ozda aks ettiring. Suratning har bir tarkibiy qismini chizar ekansiz, qo'rquvni nazorat qilayotgandek bo'lasiz. Ishni yakunlagach, suratdagi dushmaningizga yaxshilab qarang. Mana sizni dahshatga solayotgan hodisa. Istasangiz uni g'ijimlab, yoqib yuboring. Shunda yengil tortasiz. Bizning qo'rquvlarimiz noaniq kelajakdagi voqea hodisalarga qaratilgani bilan vahimaliroq ko'rinadi. Misol uchun, ishdan bo'shatib yuborishsa nima qilaman? Turmush o'rtog'im boshqasini topib olgan bo'lsa, holim nima kechadi kabi savollarning noaniqligi ham qo'rquvga sabab bo'lishi mumkin. O'ylab ko'rilsa, aslida har qanday ishning bir hikmati bor. Ishdan bo'shatishsa, demak, qayerdadir siz uchun bo'sh ish o'rni bor. Siz musiqachi yoki notiqsiz. Biroq jamoatchilik oldida iqtidoringizni namoyish etishga qo'rqasiz. Sizdagi qo'rquv hissi omadsizlikka uchrash bilan ifodalanadi. Xo'sh, uni yengish uchun nima qilish kerak? Ketma-ket, tinmay o'z-o'zingizda ishlash, mashq qilish kerak. Shunda kundan-kunga dadilligingiz ortib, o'z iste'dodingizni zavq bilan namoyish eta olasiz. Balandlikdan qo'rqadigan insonlar odatda ko'zlarini yumib olib, qo'rquvlarini yashirishga urinishadi. Vaholanki o'sha odamga bildirmay, uni yuqoriga qavatga olib chiqsangiz, buni hatto sezmaydi ham. Ammo aytishingiz bilan darhol vahimaga tushib qoladi. Bunday vaziyatlarda muhimi oldinga qadam tashlashdan cho'chimaslik. Bitta kichik qadam tashlab, qo'rquvingizga tik boqsangiz, keyingi qadamlar o'z-o'zidan ulanib ketadi. Qo'rquv oldiga qo'ygan maqsadlaringizni amalga oshirishga to'sqinlik qilsa, u bilan kurashing va g'olib chiqing. Siz bilan Psixologiya fikr markazi asoschisi, parapsixolog Dilshoda Rajabova bo'ldi.